navoiy an'analarini davom ettiradigan adabiyot bu kuchli adabiyot bo'lishi kerak. To'g'rimi? Albatta. Va biz bu adabiyotni davom ettirishga haqli millatmiz. Lekin davom etmayapti. Muammo nimada? Nima uchun biz navoiyni tushunmayapmiz? Nima uchun navoiyga qayta olmayapmiz? Faqat bizning adabiyotimiz emas, navoiy ijodi. Turkiy adabiyotni poytaxt. Ba'zi yozuvchilarimiz bir dangallari to'g'rilar aytadi. To'g'risi men hozirda o'qimaganman deydi. O'qidim degandan ko'ra bu ham yaxshi. Bir shoirimiz g'ashit ekan. Sizlar shu o'lgan odamlarni juda ulug'laysizlar, shu tiriklarga ishlaringiz yo'qda. Navoiy darajasida bo'lsa kerak-ku, ahamiyat bermagansizlar. Men aytdim endi gapingiz to'g'ri, endi Navoiyni eslatadigan tirik shoir ham yo'q bo'lsa kerak dedim. Rumiy boni gapi borki eshitgansiz. U kishini maqbaralarga kirsangiz shunday deyishdami? Tilda bo'lganingdek ko'r, ko'ringaningdek bo'l deb yozdi. Navoiydan bosh shoiri shu. Ey birodar, shunga yarasha sadoqat qil, shunga yarasha munosabat qil. Endi ham yolg'onga bosh qo'shib, ham Navoiyni chiqib gapirish bu uyat.